Mana subsidiya ham ochilishni boshladi. Subsidiya xabarnomasini olganlarga mana shu novostroykamizni bemalol taklif qilishimiz mumkin. Birinchi mikroyon Sabr sport arenasi shunoqqina tepasidagi mana shu novostroykamizni birinchi qavatdan to 5-chi qavatigacha xonadonlarni xarid qilishingiz mumkin. Yaxshi tomoni har bir qavatda 2 donagina qo'shni bo'ladi xolos. Hozir ko'radigan kvartiramiz 2 xonali 60 metr kvadrat maydon o'z ichiga oladi. Eshikdan kirganimizda bu tomonda katta kombitta zalimiz bor. Mehmonxonamizning yonida mana shu joyda mebel uchun ham alohida joy qoldirilgan. O'zi 60 kvadrat bo'lsa ham sanuzullari alohida. Bu esa yotoqxonamiz. İstəsəniz bu xonamızı mehmonxona qilib, katta kon spalni qilib foydalanishingiz ham mumkin. Bu esa ochxona hisoblanadi, alohida ko'chaga qaragan balkoni ham bor. Endi esa 70 kvadratli 3 xonali uyimizni ko'rib chiqamiz. Eshikdan kirganimizda bu tomonda bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona bor. Bu yerda esa kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. O'rta debda joy qoldirgan shkaflarni joylashtirsa bo'ladi va kattakon zal. Bu kvartiramizni ham sanuzillari alohida. Eng chekka qismimizda esa oshxona joylashtirilgan. Buni ham ko'chaga qaragan balkon bor. Umuman olganda ikki tomonda ham derazalari mavjud. Katta kvadrat turdagi xonadonni xush ko'ruvchilar uchun 2 xonali 70 metr kvadrat hamda 3 xonali 90 metr kvadratli uylar ham mana shu novostroykamizda mavjud. Subsidiya asosida yoki naqd to'lovga xonadonni xarid qilishingiz mumkin. Mana bu yerda raqamlarni qoldiraman, bog'laning. Kommunal tarmoqda umuman muammo yo'q, hujjatlari barchasi joyida.